Men bu yurtda tug'ilganimdan baxtiyorman. Zero bizning yurtda yoshlar uchun, ularning iqtidorlari uchun ko'plab shart-sharoitlar yaratilgan. Bo'sh vaqtlarimda Vatanparvar tashkilotida o'qitish sport turi bilan shug'ullanaman. Bunday narsa bo'lmagan bizning sohilimiz. Biz chekka qishloqdamiz endi. Men ham kelajakda harbiy xizmatchilarimiz kabi vatanga sodiq va xalqimizga sodiq bo'lib yetishishni niyat qildim. Qator vazirlik va idoralar tomonidan mana shu yoshlar uchun tadbirlar tashkil etilib, qariyb 5 mingga yaqin yoshlarimiz mana shu tadbirlarga jalb etilgan. Tadbirdan ko'zlangan asosiy maqsad esa yoshlardagi vatanparvarlik hissini yanada mustahkamlashdan bo'ladi. Harbiy akalarimiz qurollarini ko'rsatdilar. Ular bilan suhbatlashdik. Menga juda ham yoqdi. Bu aynan mana shu yoshlarni juda katta bir motivatsiya, ruhiy ilhom olishiga sababchi bo'lyapti. Respublikasiga futbol